Assalomu alaykum. Hali YouTube olgandim, YouTube'im olinmadi. Muzikani deb YouTube'ga qo'yilmadi. Men bugun mana o'zimni Rossiya ham yaxshi ko'rgan Little France, kichkina Fransiya, Koreya, Janubiy Koreyada joylashgan kichkina Fransiyaga keldim. Bu YouTube'imga qo'ymoqchiman bu videoni. Bu kichkina Fransiyani shaharchasi. Men sizlarga hozir o'zini ko'rsataman. Da bu yo Kapyongda juda ham Seulga yaqin joy. Seuldan 1.5 soatlik yaqin joy. Aylantirsa bo'lmaydimi? Aylantirsa bo'lmaydi. Seulga juda ham yaqin joy. Osmon musaffo. Seulga yaqin Fransiya. Buyoqda seriallar juda ham ko'p suratga olinadi. Ichkarilarini ko'rsatdim, ko'rib chiqdim. Ichkarilarini, hamma joyini. Uylar, bular uylarni ichkariga kirsa bo'ladi. Men uje ko'rib chiqdim, hozir yana chiqqim kelmayapti, uje charchadim. Sahnalari. Ichkarilarini yana ko'rsataman. Men bu birinchi etajdagilarini ko'rsataman. Ichkariga kirsangiz hamma narsa bor. Narsa bor. Bular oldingi zamonda urush qilishgan. Ichkarida har xil narsalari bor. Fransiya shahrini shunda o'sha qaysidir zamoni deglarini shunday ko'chirib olib kelishgan. Har bir etajda mana hozirlarga ko'chadan ko'rsatgan joyim, har bir etajda har xil narsalar, qo'g'irchoqlari bor Fransiyani, u buyoqda emas, buyoq endi boshqa. Как музейге o'xshagan narsalarda Fransiyani shunday ko'rsatib berdim, mana men bilan chiroyli rasmga tushishi. Urush paytida urushganda mana bu og'ir, juda ham og'ir, og'irligi rosa og'ir. Minutli video qilsam bo'lar edi, lekin afsus. Farangiz, kiman? Men bu lesnitsada rasmga olib bersangiz bo'lar ekan. Lesnitsada rasmga olib bersangiz. Ha. Aman bu pyore son kide. O'zga sayyoralik mahbubam. Xo'p. Ab ko'rsatdi. Telefon qidini ko'rsatganda keyin kelib olaman. Nima qilish kerak? Video